Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ha, Muzaffar aka, akajon, xudo xohlasa, bugun mana mashinangizga kelib, aka, погрузка qilib, hozir mashinani yuklagani keldik. Inshaalloh, aka, mashina состояния lari вообще zo'r ekan. Ballonlari, aka, xudo xohlasa, вообще zo'r, 90% mashinani hamma yeri, aka, xudo xohlasa, состояния lari zo'r ekan. Mana chekkalardan ham ko'rsangiz bo'ladi, aka, qarang. Mashina minib ko'rdim, aka. Zo'r ekan, xudo xohlasa, mashinani ichlari ham, hamma yerlari zo'r ekan. Mana, aka. Пробег lari 34 ming turibdi, aka. Salonlar ichi ham top-toza. Mashinani zo'r qilib qo'yishibdi, aka, xudo xohlasa mana. Mashinani kelib, hozir ko'rib, погрузка qilgani keldik. Mana bu chekkalardan ham ko'rsangiz bo'ladi, xudo xohlasa, zo'r ekan, aka, mashinani состояния lari.